Mana xotin, bugungi foydadan 300 dollar sanga, ha, 300 dollari bo'lsa. Ha, birinchi xotiningizga. Ne, endi seni qotirasan? Ha, sanga qanday e'tibor qilayotgan bo'lsam, unga ham xuddi shunaqa e'tibor qilib qo'yishim kerak. Ha, o'rtada adolat bo'lishi kerak, xotin. Ha, shuning uchun mana pulni o'rtadan bo'lib beraman ikkalangga. Otajonsi, shu safar unga 200, manga 400 beraman. Boring. Bo'pti, onasi, man ketdim. Adasi, qayerga ketyapsiz? Bir aylanib keling. Ha, yana birinchi xotiningiz bilanmi? Ya, kecha sani aylantirib keldim-ku. Ha, bugun uni aylantirib kelaman. Unga mehr, e'tibor kerak. Bo'lmasa sanga o'xshab xafa bo'lib qoladi. Mana yana kundoshim shtrafga tushibdi. Kundoshing tushmagan, ha, man shtrafga tushganman, onasi. Jonini olmang, adasi, yonini olmang. Doim kundoshim tushadi, biz to'laymiz, kundoshim tushadi, biz to'laymiz. Qachongacha? Chidab bo'lmaydi. O'zi to'ydan oldin bilmagan ekanman. Yo, to'ydan oldin aytganman-ku senga bor deb. Chidaysan endi. Sabr kosam to'ldi. Erim senga pullarni bersa, mehrlarni bersa, sen oilamiz buzilishiga sababchi bo'lyapsan. Nima baqir chaqiryapti? Nimani bo'sh olmayapsan ikkalang? Man birinchi xotiningiz bilan gaplashyapman. Sen mana shu yomon ko'rgan kundoshing aslida sen bilan tanishimizga sababchi bo'lgan. Chunki sen oldingi shu mashina haydab borganman deb. Xotin, bir gap unutmagin. Erkak kishini birinchi xotini mashinasi bo'ladi.